Ya, suv yo'q. Ha? Mana senga. Umar, Hanna. Ertaga bizda suv bo'lmaydi, bolajonlarim. Shuning uchun suvni tejashimiz kerak. Aks holda suvimiz qolmaydi. Agarda bo'lmasa suv, unda yuvinmoq qayda? O'ylab ko'ringiz, hatto yuvolmaymiz tishimiz. Ay, yo'q. Agar suv tugab qolishini xohlamasangiz, u holda tejashingiz kerak. Alloh shukr qilguvchilarni sevadi. Suvni tejaganimizda Allohning bizga bergan ne'matlari uchun shukr qilib yashayotgan bo'lamiz. Ha. Endi borib uxlanglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Xayrli tun. Xayrli tun. Umar, kecha oyim bizga suvni tejash kerakligini aytdi. Yo'q. Agar suvni tejasak, bunday o'yna olmaymiz-ku axir. Voy! Suv yo'qmi? Xona, suv yo'q. Suv yo'q. Xona, suv yo'q. Oyijon! Oyijon, suv yo'q. Nima qilamiz endi? Men hali betimni yuvmadim, tishimni ham yuvolmadim. Voy! Xotirjam bo'linglar. Men ozroq suv olib qo'yganman. Keling suvni tejaylik, kerak paytda ishlatib. Buni ko'pchilik bilar. Suvni tejang, bolalar. Ha, Biz tozamiz. Oyijon, bunga qarang, yomg'ir suvi bir chelak. Chelakka to'plab olib, yana ishlatmoq kerak. Hammamiz birgalikda keling suvni tejaylik. Alloh ne'mati buyuk, shukr qilib yashaylik. Voy akajon, suvni o'chiring. Yana isrof qilyapsiz. Mayli, hech nima bo'lmaydi. Oyim allaqachon suv olib qo'ygan. Aniq bilaman, endi bizda suv ko'p. Ha, ya, to'g'ri. Umar, Hanna, kelinglar ovqatlanamiz. Xo'p, oyijon. Ya? Nima bo'ldi, Umar? Ya? Voy, suv yana yo'q-ku. Nima? Hanna, chelakka yomg'ir suvini to'plab qo'ygandik, to'g'rimi? Ha? Voy, yomg'ir suvi qani? Kir yuvganda ishlatib bo'ldim. Nima gap? Oyi, nima qilamiz endi? Narsalarni yuvish uchun suv tugab olibdi. Axir qanday yuvinamiz? Oyi, nima qilamiz endi? Narsalarni yuvish uchun suv tugab olibdi. Yana kir bo'lib qolamiz. Voy, endi nima qilamiz? Jumrakdan suv chiqmayapti-ku. Olib qo'ygan suvimiz ham tugab qopti. Yo'q, Voy. yuzimizni yuvolmaymiz, tishlarimizni ham. Og'zimiz badbo'y bo'ladi endi. Umar, suvni yana tejab ishlatmadingmi? Meni kechiring, oyi. Chiqishdan oldin suvni o'chirishni unutibman. Meni ham kechiring. Voy. Hoy, suv tashuvchi mashina shekilli. Ha? Undan ozroq suv olishimiz mumkin. Ha! Alhamdulillah. Shuni yodda tutinglarki, suvni doim tejashimiz kerak. Alloh shukr qilguvchilarni yaxshi ko'radi. Inshaalloh, bundan buyon suvni tejab ishlataman. Men ham. Wow! Keling tejaylik suvni, shukur qilib Xudoga. Allohgayam xush kelar bu, esli bo'ling bolalar. Keling tejaylik suvni, shukur qilib Allohga. Suvni tejab ishlating, to'kib yurmang har yoqqa. Alhamdulillah. Assalomu alaykum. Salom do'stlar. Hammangiz bilsangiz kerak. Agar suvni iflos qilsak nima bo'ladi? Unda suv tugab qoladi. Shuning uchun doim suvni tejashimiz kerak. Bu Allohga ham xush keladi. Alhamdulillah.